Moskvadan Toshkentga рейсовый avtobuslar yo'lga chiqishga tayyorgarlik ko'rilyapti. Ekranga nomerlarni yozamiz, telefon qilib kelib joylaringizni band qilib ketsanglar bo'ladi, do'stlar. Reyslarimiz har kuni bor Moskvadan Toshkentga. Ekranga ishonchli nomerlarni yozamiz, telefon qilib bemalol va batafsil ma'lumotlarni +7 985 552 0009 raqamlarini yozib qo'yamiz. Telefon qilib batafsil ma'lumot olsanglar bo'laveradi. WhatsApp, Telegram, Max hammasi bor, do'stlar. Tanlovda adashib qolmanglar. Yuklar. Так, yuklarga keladigan bo'lsak, 60-70 kilogacha yuklar просто ixcham qilib olasizlar, mutlaqo бесплатный ketadi, do'stlar. Yana dokumentida muammosi borlar, без документ yurgan aka ukalar, registratsiyasi o'tib ketgan, yana patent kuygan, reyestrga tushgan aka ukalar ham telefon qila olasizlar. Shu O'zbekiston nomeridagi avtobuslarimiz yo'l kiradan tashqari 3-4 so'm расход i bo'ladi. Без депорт, без запрет olib chiqib ketish imkoniyati sizda paydo bo'ladi, do'stlar. Yo'l kiradan tashqari ozgina расход i bor avtobuslarimiz ichi sharoitlarini hozir ko'rsatamiz. Komfort, чёткий avtobuslar, do'stlar. Mana, aka ukalar просто yo'lga chiqishni kutib turibdi. Avtobus sharoitlari, mana avtobus ichidagi sharoitlar, hamma sharoitlar почти to'ldi. Xudo xohlasa, yo'lga chiqishga tayyorgarlik ko'rilyapti. Moskva Toshkent, Sankt Peterburg Toshkent прямой reyslar, do'stlar. Ekranga nomerlarni yozib qo'yamiz. Yutong Uzavtranservis avtobuslar. Один звезд.